15 günde 700 bin euro abone olduk. Abone olduk. Ne kadar yapıyorsunuz? 200 bin et fazla. 200 bin euro. Siz de şimdi 100 bin 150 bin. 150 bin. Dilapa köre asın. Dilapa okuçularız burası da yor yaptı. Şimdi 5 bin şey yaptı. Maşansı var. Oho bu sizin zakaslarınız da. Yok bu yarımı. Bilmiyorum ben namını. Spartaj bulsa kereyim varımca. Şu 200 bin naaş var sal gene. Bir günde 200 bin euro bulduk zakas. 4 milyon 200 bine çıktım. Ne paçtı bu roy? 30. Bir ayda 4 milyon 200 bin rubl. Menga ham qiziq. Qanday qilib bir ayda 4 milyon 200 bin rubl bu xotin oborot qildi bir kunda 120 dona duxiy sotilgan do'stlar. 718 ta tovar admini bo'lgan bo'lsa siz necha pul bu yerda ziyon qildingiz yoki minusga kirib ketdingiz? Ko'proq ayollarning narsasini sotishda ham harakatda bo'ling. Mana sizlarga yana bitta filuz Parikmakerski ochmoqchi bo'lsangizlar, sizlarga besplatni yordam beradi. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Mamma Mayf Abbos. Hozir Mamma Mayf kanalini tomosha qilyapsiz. Aziz do'stlar, hozir biz Sadovodda azon punkt priyomkasining ichidamiz do'stlar. Men bu yoqqa nima sababdan keldim? Chunki Telegram kanalimda juda ham ko'p odamlar hozir kunda Mamma Mayf schoolni ko'p odamlar bitiryapti, lekin rezultatlar nimaga kam? Nimaga ko'rsatmayapsiz degan savollar bo'lyapti. Shuning uchun do'stlar, men hozir shu skladga keldim. Bu yoqqa o'quvchilarimiz kelib, tovarlarini topshirishadi. Shuning uchun ularni ushab, suvchayni suhbat quramiz do'stlar. Videoni oxirigacha ko'ring, juda ham ko'p savollaringizga javob olamiz. Yig'ishtir tepishni koptok. O, mana birinchi odam o'zi keldi. Qo'rqmang, qo'rqmang. Biz, конечно. Assalomu alaykum, yaxshimiz do'stlar. Mamayev skulda o'quvchilardan biri bo'ladi. Chunki men litsodan tanidim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammaga. Ismingiz nima? Sherzod. Qayerdansiz? Tojikiston Xo'jand. Yoshingizda? 29. 29 yoshda. Hozir Mamayev skul tarafdan sizga 2-3 ta savollarim bor. Kategoriya odamlarga qiziq bo'lgan savollar. Siz qachon tugatdingiz o'qishni? Men 5-chi patok tugatdim. Bir oydan o'tdi. Lekin bu hozirgi tovar topshiradigan magazinim yaqinda ochildi 16-dan. Ha, o'zi ikkinchi akkaunt. İkinci akkaunt ochdi. Assalomu alaykum, yaxshisiz? Mana do'stlar, ikkinchi o'quvchi hozir bundan keyingi siz bilan suhbat quramiz, bo'ladimi axir? Hozirga ozgina vaqtim bor, yarim soat shuni topshirib olay, keyin. Ha, yarim soatda topshirasiz. Mana uchinchi o'quvchi keldi do'stlar. Bo'ldi, topshirib olaring siz. 2-3 ta savollarim bor edi Mamay School tarafdan. Hozir kunda oborotingiz 700 mingdan o'tdi, shu 16-dan hozir kungacha. 16-dan hozir kungacha necha kun bo'ladi shuni? 15 kunda 700 ming euro obrot qildingiz. Nima sotyapsiz? Krasovka, mayda ichida. Necha pulda olib, necha pulda sotyapsiz? 1100, 1000 so'mdan olyapmiz. Har xil, 3,5, 3200, 300 ketadi. Mana ko'p odam aytadi-da, bu sallarda insof bormi deb qo'yadi yana. Nimaga deydi, 1000 rubldan olib deydi, 3,5 ming rubl 4 mingga sotasan deydi. Sababini ham tushuntirib keting. Sabab bor. Mana masalan, 1100 dan olyapmiz krasovkani. Biz optim joydan olyapmiz-da. Sadovodda liniyalarni qidirsangiz, shu krasovka 5,5 dan sotyapti-da. 5,5 ming rubl. 5,5 dan. Biz misol shu joyda olayotgan joyimizda qolmayapti bir xil razmerlar. Borib qidiryapmiz, 5,5 deyapti-da bizga. Ha, 5,5 deyapti. Siz azonda 3,5 3,5 har xil ketyapti-da. Zakaz kuniga bormi axir? Mana. Ha, nechta zakaz bugunga? Bugunga hozircha 12 tami, 14 ta bugunga hozircha. Keyin biror marta o'sha 700 ming oborotni ichida pul yechdingizmi? Yo, pulni endi ichamiz. 15-chiga kutib turamiz hozircha. Qolchaysa 16 kun oborot qildingiz. Mana shu kelayotgan 15-chida pul tushadi. Nech pul tushadi? Hozircha 155 tushadi. Keyin 25-chiga harakat qilamiz ko'proq tushirishga. 155 ming siz 15-chida pul olasiz. Ha, yana bitta oxirgi savolim. 700 ming rubl oborotga chiqquncha nech pul chista pul tiqdingiz tovarga? Endi mana shu iminni ishorasi xot bo'yicha 300 mingla ketdi. Yana undan tashqari yana 100 mingcha tovarlarimiz olib kelib qo'yganmiz. Hozir yana 10 korobka telefon bo'ldi, keldi, olib ketish kerak uga. Ha, uyingizga zarani olib kelib qo'ygansiz, shu to'g'ri bozorga kelib yurmaslik uchun. Получается, 300 ming pul tiqdingiz, 700 ming bo'ldi. 400 ming sizga tipa foyda qolish kerak, lekin 400 ming rubldan azon komissiyalari bor. Bazoratlar, adminalar, mayli, yana 200 mingni olib tashlasak, 200 ming siz pul ishlashingiz kerak. Shunday. Ana do'stlar, xudo xolasa haqiqatdan plogingizni bir video qiling, Telegramga tashlaylik. Bilda endi 15-chida olamiz deng. Telegram kanalimga tashlaysiz. Bo'l. Kanalingiz yuqasi pastda do'stlar. Sizga katta rahmat. Siz ham vaqtingizni olmaylik. Addushi. Do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin, azon maxsus poddollarni shoqa qo'yib qo'ygan, shu to'g'ri prodavetslar kelib, tovarlarini chiroyli upakovka qilib, azonni punkt priyomkasiga berish mumkin. O, yana bitta o'quvchi keldi. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Так, bir ikkita savollarimiz bor edi. Siz qaysi patokni qachon bitirgansiz? Moskvada. Necha kun o'qidingiz? 8 kun o'qidim.
Kaçan bitirdiniz? 3 gün mü, 4 gün oldu. Zakasla bulak mı? Ha, bulak mı? Neç bulak zakas bulmuş? 50 bin geç çıktı hoca. Bugün neçte zakas var? 6 tane zakasım var. Ne kadar satı yapıyorsun? Kurtkele, kuylekle. Mamay School'da okutken derseler haması işle yaptı mı ahır? Ha, işle yaptı. Siz bizden razı mı? Doğru, şükür. Razısınız. Ha, kendisine razımız. Rahmet aga. Salam aleyküm. Sağ ol. Tavşırası lazım bunu. Ha. Ana dostlar, doğrusu ben uyluyman ki hazır yana okutçular keladi. Videomuz çözülüp gitmesi için kortka adamlar buna suhbat kuramız. Videonun sonuna geçe göreyim, ben etkilerimde savollarına cevap tapas. Dostlar, doğrusu okutçular köpeyip gitti. Video uzağa çözülüşü mümkün. Sizler bilan uca salamlaştık. Bollara mama school okutçuları. Kaçan tügatıylar? 15 gün oldu. Tügat kezgi 15 gün oldu. Neç pula var? 200 bin et kaldı. 200 bin var, sizde? Şimdi 100 bin, 150 bin, 115 bin etrafıda. Sizde adını bundan? Ha, bunu kaderine magazin miydi kaderine kiramızı? Okuşla kalem oldu? Okuş zor, yakışı. Dilopaga, Munisopaga, Boyakaraga, hamaları katta rahmat. Sizde zor olmayasın. Vaktlarında olmayayım ben, akarlarım kütüp kaldı. Zakaslar, bir mola topçuyla, yine yapışalımız. Sardar Bey, topçul etkenliğe asiz bulur abi. Bana bir adayım, biz okulçular dostlar. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Sizimsiz. To'g'risi tavaringizni lutchi ko'rsatmayman chunki siz keyin divizionga qorishadi, ola o'zi yaxshi bo'lsin. Yaxshimisiz aka? Yaxshiraman. Savdolar yaxshimi? Xudo Allohga shukr aman. Nech pul bo'ldi aboradi? 150. Siz ham nedan o'tgandingiz? 23-da oxirgi ish bo'ldi, darsdi. Kim sizni kuratoringiz? Dilop. Dilop a? Dilop a ko'ryapsiz, Dilop a o'quvchilaringiz prosta yoryapti. Aka, sizga ham vaqtingiz olmayman, katta rahmat. Bizdan rozimisiz? Ha, roziman. Gap yo'q, addishi. Bratska bilan ham suhbat qilib, bu o'zi bunda ham obroti bor, lekin ko'p odamlar aytadi-da, uka, biz ishlaymiz. Mana san deydi, millionlik obrotlar ko'rsatyapsan, ular pulni qayerdan oladi deydi. Hozir siz bilan gaplashganimda siz aytdingiz-ku, men oyligimni kutyapman dedi. Oylik kutyapmiz. O'sha oylik tushyapti, o'sha oylikni biznesga tiqyapmiz. Shu, aslida mayda-maydalar bitta, ikkita kuniga ketyapti. Mayda-mayda. Qayerda ishlaysiz o'zingiz? Hozir kuryerlik qilyapman bolalarga. Ha, biz o'quvchilar kuryerlik qilyapti. Nechta topas kirgan? Kuniga 5000 tushyapti. Ha, 5000 tushyapti. Ha, o'sha 5000 ga tiqingda azonga. O'shani tiqyapmiz-da, o'zi boshqa pul yo'q. Davay, rahmat sizga ham. Ishlaringizga omad. Xudo xolasa zo'r rezultat qiling. Men o'zim chotga qilib video qilaman sizga. Rahmat. Xo'p. Do'stlar, mana video agar sizlarga rubrika yoqayotgan bo'lsa, like tugmasi va kommentariyada o'z fikrlaringizni bildiringlar. Qanaqa savollarni men o'quvchilarga beray? Siz qaysi savolni berishimni xohlaysiz? I qanaqa savollaringiz bor? Kommentariyada yozib qoldiring, men ularni o'qib, o'quvchilarga albatta ularni beramiz do'stlar. U yoqda Munis opa keldimi? Assalomu alaykum. Munis opa. Yaxshimisiz? Lekin kutmagandim sizni kelishingizni. Hozir bu yoqda turib, mana o'zimcha yangi rubrika o'ylab topdim. Kelgan o'quvchilarga savol bering. Aha. Sizning qanaqa tovarlaringiz? Mashinada. Ha, mashina bormi sizda? Kuchirish kerak oldim. Do'stlar, mana Munisa opaning mashinasi bor ekan. Oho, bu sizning zakaslaringiz-da? Yo'q, bu yarmi. Yarmi sizniki. Yarmi kecha vazratdan bo'lgan, сразу уже kuryer topshirib bo'lgan. Ha, bu yarmi yana topshirgansiz. Da. Bu qanaqa mashina bir ko'raylik mashinani. Do'stlar, mana Munisa opaning mashinasi ekan bu. Kia bilmayman nomini ham. Spartaj bo'lsa kerak menimcha, lekin bu yerdan yegan ekan mashina. Lekin sovuq, ketdik ichkari kiraylik. A, to'xtang, mashinangiz haqida ozgina gaplashaylik. Qanaqa mashina? Kia Sorento. Nech pulga oldingiz? Buni Peterdan olib kelganmiz. Ha, yo'g'i. Istoriyasi zo'r. Не помню, учил болды. 980, почти 1 миллион алган мен. 1 миллион. Өзіңіз машинаңыз? Өзім машинам. Өз қайдасыз? Конечно. Аяулларым күшейіп кетіпті. Кетті кірелік Сардор соғып. Демек, біз сауалларды берішті бастаймыз. Сауал. Апа, мен бұны немен бұл? Шында сауал бере бірінші. Бұл қайчы. Мен оватқан товарлар қаммасы, кәмеде 3000, 4000 товарлар. Қымбат товарлар. Да. Har bir tovar olganingizda mana yengida iplar tarcha etiladi. Kesib tashlang shuni. Mana. Mana shuni olib tashlash uchun olingan narsa bu. Ha, demak siz har bitta jo'natayotgan ochib, tekshirib, qarab,
tarçayıp koyduken ipleri bolsa obteşip, bunu çıroyla kılıp, upakovka kılıp, jönatama. Bu ne için? Çünkü menşi vazrat i kaçistva. Çünkü kımmat narsa satvam ben. O, bana 4 milyon narsanı 8 milyon 10 milyon satken izdenkin, bu lübom suçu karıydı odam, kanaka tavar. Kaçtıvası, üstüde kubumasın. 7-8 milyon tavır oğandakken, kaneşin bazı nümasıya karaydı, kaçtıvası. Demek ki, maaşı joyda, ben özümde okulçularımda ait butmakçıma, eğer siz de şuna kadar mahsulatlar sot etken bozuyorlar, karayla maaşına kadar yipleri asılıp koyan bulmasın dostlar. Bazı uğraş şundan hem gelip çıkışı mümkün. Tak, bugün ne işbirlik zakas? Şu 200 milyon naaş olarak salgına. Bir günde 200 milyon birlik zakasın. Özü aborot hiç bu? 4 milyon 200 milyon çıktım. Bir oyga. Bir oy emas. Почти bir oy. Bir oyda 4 milyon 200 ming rubl. Demak do'stlar, biz rubrikamizni o'zgartiramiz. Rubrikamizni keyingi videolarda davom ettiramiz. Bugungi mavzuni munisapaga o'tkazamiz. Chunki 4 milyon 200 ming rubl oborot bu rostdanmi yoki yolg'onmi? Biz buni tagiga yetishimiz kerak. Ko'rsatasiz. Ko'rsataman. Faqat ishxonada. Notebookim ishxonada. Ishxonangiz qayerda? Yana o'zimni biznesim bor, salon. Keselim, Domodedovo'da keselim, ko'rsatamiz. Bunu ancadan beri ishlatasizlar. Nimani, salonimi? 2 yil bo'ldi ochganimga. Hozir salonda ham ishlaysiz, azonda ham ishlaysiz. Ha, albatta. Onasiz. İşte farzandim bor. İşte farzandingiz ham bor. Salonda siz boshliqsizlar? Ha, boshliq ham ishlayman. Shu salonda ham ko'rsak bo'ladimi? Hozir tovarlarimni topshiraman, keyin yo'lga chiqaman. Faqat siz ketasizmi hozir? Da. Bo'lmasam, mana ham ozgina ishlarim bor, bitirib orqangizdan boramiz. Do'stlar, agar sizlarga qiziq bo'lsa, davayci, dalshi like bosamiz. Hozir men munisapa tovarlar topshirgandan keyin dalshi borib oborotini o'zini salonida ko'rsatadi. Keyin yana qanaqa savol bersam bo'ladi? Mana shunaqa o'ylanib qolaman-da do'stlar, shuning uchun sizlar kommentariyaga savollaringizni yozinglar, kitobni men o'qib javob beraman. Хорошо, vazoratlar to'g'risida ma'lumot bering. Vazorat mana bugün kecha olganman 100 ta vazorat, o'shandan 90 tasini juda jo'natib yubordim. Ha, kecha 100 ta vazorat oldingiz, 90 tasini. Kuryerim olib, o'sha jo'natib bo'ldi. Men uyimdan olib kelgan tovarlarim narsasini qo'yibman. Demak, sizda o'zingizda ham kuryeringiz bor. Konechno. Nechta pul berasiz kuryerga? Ну, vusir. Endi ba'zi rasxodlarni ham aytib o'tdingmi? Konechno. Ну, har bir tovarga 100-150 dan to'layman. A tak ular asosan oylikka. Hozir menga interesan, ladno, 4 milyon 200 mingda o'zicha kompyuteringizda menga gapirib berasiz. Siz ham vaqtingizni olmaymiz. Bemalol zakazlaringizni topshirib oling. Do'stlar, men sizlardan uzr so'rab qolaman, chunki rubrikani o'zgartirmasam bo'lmaydi. Bu ayollarga ham qiziq, menga ham qiziq. Qanday qilib bir oyda 4 milyon 200 ming rubl bu xotin oborot qildi? Yana o'zini saloni bilan. Yana ikkita bolasi ham bor ekan. Davayci do'stlar, videoni oxirigacha ko'ramiz. Do'stlar, to'g'risi hozir mana Sardor olgan odam duxilarni kopiyalarini sotar ekan, 350 rubldan olib turib, 2000 rubldan bosyapti ekan. Hozir mana tashqarida audio mashinasi ham turibdi ekan. To'g'risi men o'zimning o'quvchilarimga bu sirni aytmagandim. Hozir aytayapman, davayci bolalar, gazini bosinglar, popробовать qilinglar. Men o'ylayapman, normal sotiladi. Mana ko'ryapsizlar, bugungi zakazlar bir kunda 120 dona duxi sotilgan do'stlar. Davayci bosamiz. Yig'ishtir tepishni kopdi. Qanaqa futbolist ishini top davay. Qanaqa boks, qanaqa kurash. Shunchasi chempion bo'lib qopdi. Odamlar nima deydi? Mana do'stlar, hozir biz Munisapaning ikkinchi biznesiga keldik. Mana Munisapa, mana orqangizdan sraz yetib keldim. Assalomu alaykum yana bir marta. Yaxshimisiz? Qani odamlar? Odamlar yo'q-ku. To'g'risini aytsam, odamlar syomka bo'lishini bilib chiqib ketishdi. Ну, не хотят videoga tushishga. Bularni mana tashqarida o'tirganlar o'sha odamlar-a? Da. Kraska degilar pastda kofe ichishyapti. Hozir pastga tushsam anaqa sochlari kraska bo'lgan. Yo, da, to'g'ri tushunamiz. Qarayman, hozir mana tashqaridan kelayotganimda ko'rdim-da, bu tashqarisi dvorlar ichida joylashgan, haligi tipa sentralni joydan sal chetroqda ekan-da. Odamlar qanday qilib bu yoqda topib keladi? Tashqarida reklama ham yo'q. Ну, azaldan bir 10 yildan beri uyda ishlardim, nadamo chiqib ishlardim. O'zingiz uyingizda? Yo'q, men birovlarning uyiga borib ishlardim. Ha, birovlarning uyiga borib sochalardingiz. Sochalardim, kraska qilardim, bo'yab, yig'ishtirib, anaqa qilardim. Shuning orqasidan keyin Botkeshga keldim, kichkinagina joy edi, eplasha olmadi. Ha, bundan oldin bu yoqda o'zi keling, bayoqlardan bundan oldin значит kimdir bu yoqda ishlatgan, boshqargan. 15 kvadratli metrli joy edi, oyna edi. Mana 2 yilda mana shunaqa katta 5 ta personalli joy bo'ldi. Bo'lsa bu yoqda ishchilaringiz bor, odamlar normal, ha? 4 ta masterim bor, xudoga shukr. Masterlarga necha pul oylik berasiz?
50 yıllık işliydi, klient gelişine karar. Ha, 50 yıllık da, da. Bir günde ne iş bul işte primerine, eğer sırf olmasa, kaniş? No, primerine 20.000-30.000. Ha, 20.000-30.000, ya. Bu sizi faydayız? Yarımı. Ha, 10.000 siz işleyiz, 10.000 ular işleyiz, ha? Zor, zor. Ha, bu yolda ne mi? Manikür xonası var, gel. Manikür xonası var. Ana dostlar, manikür xona, kör koysayla bulur adı. Qanday usbet qilyapsiz? To'g'ri zinetsam bor, ertalab boqli turaman, Xudoga shukr. Bolalarim maktabga tashab, xo'jayinim ishga jo'natib, ikkita farzandim bor, o'g'lim, qizim maktabda o'qiydi. Keyin sadovatga ketaman. Sadovatda o'zingiz yuklarni jo'natasizmi? Bir xilisi o'zim boraman, o'zim analitika qilaman. Tovarlarni ko'rishim kerak, qandoq nima sotayotgani. Nima uchun endi azonga qiziqib qoldingiz? Mana siz uje parikmaxerskiy boragansizda nimaga yana bitta tochka ochmayapsiz yoki nimaga bo'lmasa yana katta-katta rashratsa qilmayapsiz? To'g'risincha havasim keldi. Havasiz keldi? Dilapagami? Keyin hali biz siz bilan bozorda ko'rishganimizda aytdingizki, to'g'ri bir oyda 4 million qancha? 4 million 200 ming qancha? Bugungi rasvodni hisoblamadim hali. 4 million, короче, siz оборот qildingiz. Оборот qildim. 4 million 200 ming chiqdi, оборот qildim. Ha, siz aytdingiz, ko'rsataman deb. O'shani menga iloji bo'lsa, mana obunachilarimga ko'rsatsangizda, ikkin yana bir narsa, oxirgi paytlar shunaqa narsalar bo'lyaptiki, minus taraflari, mana shularni ham aytsangizda, shuni odamlar tushunib olsa. Shuni ko'rsatib bera olasizmi hozir? Konechno, ko'rsatib bera olaman. Ko'rsatdim. Bor. Mana rabochiy stol. Ha, siz shu yerda ishlaysiz ham? Ham ishlayman, ham ish yurg'izaman. Bu mana rabochiy stolim. Mana rabochiy stol do'stlar. Siz o'zingiz ham olasizmi soch? Konechno, o'zim ham ishlayman. Haftada 4 marta shu yerda statsionar, ertalab soat 10 dan 11-12 gacha kechgacha ishlayman. Ha, o'zingiz ham bu yerda ishlaysiz. Da. O'zingizga o'zingiz oylik berasiz keyin. Da. Bu yerda arendasi necha pul? 60-70 atrofida ishlaganimizga qarab. Har doim obuchenie, obuchenie, obuchenie. Azonda obuchenie qalay bo'ldi? Yaxshi tushundingizmi hamma yo'qda? Mamay school yaxshi o'rgatishdim axir. Xudoga shukr, zo'r o'rgatishdi. Zo'r o'rgatish, tushunarli bo'ldi, ha? Konechno. Qiynalmayapsizmi axir? Yo'q, Allohga shukr. Hozir chiqmayman. Mana hozir Munisa opa o'zini оборотini bizga ko'rsatadi. To'g'risi do'stlar, realni bir oyda 4 million 200 ming rubl оборот qilgan. Hozir mana operator bemalol yarkisini baland qilib, kompyuter orqali ko'rsatsangiz bo'ladi. Qachon boshlagansiz? Mana 2 noyabr kuni boshlaganman. 2 noyabr, xo'p. Mana 30-gacha bo'lgan. Bir oylik оборот. Da. Aha. 1669 ta tovarni sotganman. Obshi nima sotgan sen qizilda? Uni ichida kurtka bor, ko'ynaklar bor, koftichkalar bor, krossovka bor. Hamma narsa bor. Nechta tovaringiz bor? 5 xil tovarim bor. 5 xil tovar. 5 xil tovardan shuncha оборотga chiqdingiz. Ha. Molingiz, xo'p, bu 4 million. Bu 4 million 248 ming mani zakazim pullari. Оборотingiz. Оборотim pullari i mana vazvrat kelyapti. 718 ta. No 718 tadan уже 200 tasini men уже qabul qildim. 718 ta tovar atmena bo'lgan, to'g'rimi? 4 million 200 ming 200 ming оборотdan. 718 ta tovar atmena bo'lgan bo'lsa, siz necha pul bu yerda ziyon qildingiz yoki minusga kirib ketdingiz? Qanday minusga kiraman? 1 million 200 ming qo'shgan bo'lsam, 4 million 248 ming 30% meni chistiy foydam. Foydingiz? 718 ta tovar qaytgan bo'lsa, o'shani 200 tasini men уже sotdim. Ha, уже sotib oldingiz. Konechno, kelgan joyida zakazini topshirib olaman. 518 ta nima qilasiz? Sotaman. Bu mani foydam chistiy qilyotgan, o'zini puliga bo'lsa ham sotaman. Magazinimga qo'yaman, chunki odamlar spros so'rayapti shuni. Ya, hozir prosta oxirgi paytlar juda ham ko'p odamlar yozyapti-da, daje o'quvchilar ham aytayaptiki, atmenalar ko'p, vazvratlar ko'p. Mana shuni menga minus tarafini aytinglar deb odamlar meni xit qildi, to'g'risini aytsam-da, minus azonni minus tarafini aytib bering menga. Azonni minus tarafi to'g'risini aytsam, men ko'rganim, men foydasini ko'rdim. Foydasini ko'ryapsiz. Konechno, 1 million 200 mingdan mana qarang, 4 million 248 ming. 30% bu mana chistiy foydam. I plus mana 718 tani puli men уже olganman. No bu qaytib kelgan tovarlarim yo'lda qaytib kelgan. Buni уже men foydasini chiqarib oldim. Lekin shuni o'zini narxiga sotsam ham yana foydada turaman. Konechno. Konechno. Hozir получается 1 million 200 ming mana misol uchun tikdim men azonga tovarlar sotdim. Shunaqa bo'lishi mumkinmi? Mana shu 1 million 200 ming pulim 800 ming yoki 700 mingga aylanib qolishi mumkinmi? Qandoq?
qandosi bo'lishi mumkin emas, chunki u siz tovar sotvasiz, 2 barobar, 3 barobar ega. Men foyda faqat ko'rdim. Foyda ko'rdingiz. Yo, prosta hozir kimdir bizga qo'shilmoqchi bo'ladi, kimdir biz bilan biznes qilmoqchi bo'ladi. Mana shunaqa odamlar kimdadir 200 ming pul bor, kimdadir 300 ming, kimdadir 500 ming, kimdadir 2 million pul bor-da. Hozir ularni fikrida faqat bitta narsa, shu biznesga kirsam ziyon qilmaymanmi, pul ishlaymanmi degan narsalar bo'ladi-da. Siz получается birinchi oyda o'zidayoq prebilga chiqqansiz. Ha, chunki men juda ham katta narsaga tovar qo'ydim. Men katta-katta kurtka, 2,5 milli, 3 milli качественный kurtkalar olib, men ularni 7000, 8000 dan sotdim. Endi o'zingiz o'yling, azona protsentini olgan taqdirda ham men foydada qolaman. Har bir kurtkamdan srednidan bo'lmadi deganda 600 rubl qoladi. Bo'lmadi, bu borib kelganda 2 martani o'zida qolganida ham. Ha, borib qaytib kelsa ham 600. Ya demek eğer sizde pul bosa obunachilarga kichkina maslahat. Agar sizda pul bo'lsa, shunaqa kachestvenniy tovarlar bilan ham shug'ullansa bo'laveradi. Qaytib kelgan taqdirda ham siz minusga kirmaysiz, chunki siz u tovarni optim narxiga olgan narxingizdan sotsangiz ham bo'laveradi. Tipa skidka qilib. Конечно. Понятно. А endi shunga qancha mehnatingiz ketdi 4200 ming qilguncha? Kechalar uxlamay chiqdim. Nima qildingiz? Kechalari ishlardim, o'qishga borib kelardim, manaslar anaqalarda kurslarda o'qidim. Kunduzi botta ishlab borib, o'qishga borib kelardim. Orada bozorlarga borib, tovar vykladovat qilaman 3-4 gacha. Aha, keyin yana bitta savolda. 1 million 200 000 pulni siz birdan tikdingizmi yoki qanaqa bo'ldi bu? 1 million 200 000'ni birdaniga конечно tikkanim yo'q. Bu mana kurtka qo'yishni boshladim. 11-11 Novogodniy ani praznik bo'ldi, Chornaya Pyatnitsa. O'sha yerda u yaxshigina foyda ko'rdim. Почти чистый foydam 1 million oshiroq foyda ko'rdim. Do'stlar, bu yolg'on yoki bo'lmasam bu kimlardir yomon biznesga chaqirishmadi. Naborot, bu yaxshi biznes, chunki bu o'sayotgan biznes, chunki bu trenddagi biznes. Faqat bunga pul kerak, ozgina sabr kerak, ozgina chidash kerak. Prosta juda ham ko'p odamlar aytadi-da, nimaga bir oyda ichida shuncha oborot qilgan odamlarni ko'rsatavorasiz, haligi oddiy odamlarni ham ko'rsatinglar deydi-da. Men nimaga bunaqa odamlarni ko'rsatgim keladi? Motivatsiya bo'lsin. İşlash kerak, ishlash kerak, faqatgina sabr kerak. Mana misol uchun men qo'yganim bilan men u qo'limga chaystini oldim u joyligi. Но в любом случае bu hamma narsa mana оборотda tovarlarimda. Tovarlarimni sotsam, hamma narsani to'xtatsam chiqadi shuni puli. Lekin men bundan ham ko'p qo'ymoqchiman. Ha, yana ko'proq оборот. Конечно. Mana shu yerdan ishlagan pulimni yo'qotganman endi. Ha, bu yoqdan kelgan pul yo'qqa ketyapti. Oxirgi paytlar do'stlar, Mamayev School'da, ya'ni bizi shkolamizda juda ham ko'p ayollar bizi kursimizga yozilyapti. Men ular bilan prosta suhbat qilib ko'rganimda, ularning ko'plari mana shunaqa salon krasoti, kimdir parikmaxerskada ishlaydigan qizlar, nimaga azon, nimaga imminda Wildberries biznesini boshlayapsizlar deb savol berganimda, u qizlar menga aytganki, chunki bizi o'zimiz azon Wildberriesdan tovar xarid qilamiz, shuning uchun biz shu biznesga qiziqamiz degan javoblarni bergan. I keyin siz yana bir narsa bilib qo'yishingiz kerakki, Wildberries yoki Ozonda 28 yoshdan 40-45 yoshgacha bo'lgan erga tekkan ayollar, uyda ko'proq o'tiradigan ayollar, tuqqan ayollar ko'proq zakaz qilar ekan. Bunga sabab chunki ular uyga o'ziga ehtiyoji bo'lgan narsalarni xarid qilar ekan. Shuning uchun ko'proq ayollarning narsasini sotishda ham harakatida bo'ladi. Munisafa, yana bitta savol esimdan chiqib qoldi. Yo'q, biz siz bilan gaplashayotganimiz, mana 718 ta vazorat bo'lgansiz-da. Mana shuni pulga bitsak necha pul bo'ladi? Ну, в среднем, agar oladigan bo'lsak, 100 dan 200 gacha vazoratda summasi bo'lsa, в среднем bir 100 ming da ketgan bo'ladi. Ha, 718 taga endi 6200 xil 100 ming rubl. 4 million 200 ming оборотga 100 ming rubl kammi, ko'pmi? Ну, nima desam aka, 4 million 200 ming foydani ichida 100 ming normalni. Chunki любой joyda mana arenda olganimizda ham mana shunday joyimga ham 70 ming 80 ming beryapman. Arendaga. Конечно, ну, chidaganga chiqargan, то есть biznesi ozgina bermog'i ham, omog'i ham, bermog'i ham bor. Da, o'zining plus minuslari bor. Lekin yana bir narsada shunaqa katta-katta biznesmenlar, haligi o'rtoqlarim ham bor, endi ja katta bo'lmasa ham, mana tanishlarim bor. Haligi o'tirib o'ylaymanda, mana zavod quradigan odamlar bor-a, mana xo'jayiningiz, например, stroykada ishlaydi. Ha. Zavod quradigan biznesmenlar 4 yillab, 5 yillab zavodni quradi. Qurib ishga tushirgandan keyin yana uni plusga chiqarish uchun yana 4 yil 5 yil ishlaydi-da, orada 6 yil 7 yil vaqt o'tib ketadi, lekin uni plusga chiqqandan keyin katta-katta pul ishlashni boshlaydi-da. Azonda ham siz shunaqa narsani ko'ryapsizmi yo'qmi? Конечно, ko'ryapman. Mana misol uchun mana shu salonimizni o'zini ham
2 yıl bugün olsa, bana çiste faydasını az genel aldım. Çünkü bu küçük genel kresle iki teden başlayacağım ben. Sekin sekin bana hazır 4 adamım var işleyen. Koş kıladı, kıpırı kıladı. Şimdi faydası başladı. 2 yılda şimdi faydasını alışı başladım. 2 yıl çıda bir şeyler değil. Kanyeşne. Lekin işongen şu biznes doğru buluşu. İşongen ben bana özüyle korvasla. İki teden etoman ki 6 tege çıkar gün çeyem. Barber olasız faydasını koyası, olasız faydasını koyası bana. Şunge kızıkıp korvanma şunu faydası borligi üçün kırıp geldim. Da, ki yana ben eşitim boyunca siz bizde okuştan taşkarı bizi okuçlar gibi oradan beri yapsak. Ha. Yani. Bizneslerin yolga koyuşken, özünüzü, babırsız bir oda, ancı optiz bor, dokumentasyon ancı şunasız, Rusçayın yakışı bilasız. Sizge bu taraftan hem size katta rahmat. Lekin, ben bu kliniken işlerinizi görmem. Dilek ben birinci kegen tort pişirer diyorum. O yüzden de ben ungen kuratörlükte taklif kegen ben de. Çünkü ben görgen ben, hem tort pişirerdi, hem torta balaga karaydı, hem o torta internetke koyup satardı. Ondan taşları az onda okuyabdı, aborot kıldı. Mana shuni ko'rganman da, znaçi shunaqa odamlar menga kerak. Mana chunki kuratorlarim hammasi professional bo'lishi kerak, o'qitni, chidaydigan, qanaqadir biznesi bo'lgan kuratorlarni har doim mas'ulga olaman. Shuning uchun men sizni shu kuratorlikka taklif qilsam, nima deysiz? Jondirdim. Qanday ispit qilasiz bu o'qitgani? Mana ko'rayotganingizdek, administratorim bor, ishlaydigan shu yerda. Shu o'zi boshqaradi? Конечно. Yo'q, o'zi boshqarmaydi. Man işim o barada, man başkaraman. Şu bohana o zaman sa parikmahirske anakalarmıyam, örgütken bolardım o zaman o halka. Ha, kurator bu siz. Az ondan taşkarı parikmahirskine, ungen pul olasın. Yok, ne mage? Bu da panitini besplatını örgütem. Besplatını örgütem, halge çok örgütem. Kızlar, körgütken bu siz, ayollar, opalar, bana körgütmüşler. Az on platforması da, eğer bizge okuşu keseyler, yani bir günden başlar, bunu yapar, kuratorlıkları, örgütadı, körgütler, biznesi var, abarotu var. Biz hem hammani kuratorlikka olur muyuz? Birinci sınav, körüp, karab, keyin olamız. Şu derslik diyeyim, doyuz. Ya, kendi örgütme olsun bana. Neç bu pul ketişini, nemalar ketişini? Sredni statistika örgütüp, kendi o nema, kolumdan kegeneçe yordan berip, bana keliyle kursatıp, bana kakılama uzun salonum diyeyim. Da, bu başı, sizlere katta vazmoş, çünkü bunaka salonda açtı, örgüt edigen adamlara kamında bir milyon neç bu olabilir? 50 bin, 60 bin olsa gerek. Yok, 100 bin. 100 bin rubl görgü tabi. 100 bin. 3 gün, 4 gün, 1 hafta. Salon açışken, imana sartoraş bolişke. Salon açışken, bu umuman başka narsa, bu biznes, adam hareket kılış gerek. Hmm. Siz naçit, saç alıştı örgütmişsiniz, salonunu kana kılıp açıştı örgütmişsiniz. Da, da. Kolum ne kese, hıda kalası, yakşı bolu bana kısa, balkim sartoraş dükkem, koşup geplaşı bana kılamız. Üzge ola ve şaldırdık ya. Ana dostlar, bana kızlar için vazmoluşuz. Her daim doğrusu ben, o gün videolarımda görseylerim, şu özümüzü misafirler yakana kadar faydalı video kuruşu hareket kılaman. Şu bu nümeldir, dopamintinin vazmoluşuz bu sene, yok ki kana kadar plus taraflarda kursat mahcup olaman. Çünkü ben aslında yine bitti plus. Parikmahirski aç mahcup olsaylar, sizler gibi biz platini yordam bir adı. Eğer siz albatta, azon kursu da okusayız. Münis Apa, sizge katta rahmat, vaktinizi ajratıp. Bu yüzü biznesinizi kursatkayız için. Hıda kalası şimdi biz hem birden sizge abişat kılamayımız. 10'da 20'da odamdı. Başlanışı 5'de 10'da odam bilen başlayırsınız. Kuratırlıydı. Ularda siz bir ay devamında rezultatka op çıkarsınız. Rezultatlarını kursatarsınız. Keyin yana danleşim siz bilen işleyemiz. Mağlumiyumarım ki hıda kalası bundan hem katta neticelerge erişasız. Bundan hem katta rock joylarda o çizgi kütüp kalamız apa. Rahmat. Geliyle. Munis apa nima gadir men YouTube kanalimda 70% odamlar obuna bo'lmasdan tomosha qiladi-da. Shu nimaga deb o'ylaysiz? Nimaga foydali narsalar ko'p yetasiz-ku. Men ham maslahat berardim, podpiska qilib, like biz ham shunaqa narsa orqali chiqamiz parikmahirskiy uslugalarimizni. Qancha foydali ko'p narsalar yordam beryapsiz. Men ham shularni ko'rib motivatsiya olib ishlay boshlaganman, конечно. Так что, do'stlar, men YouTube kanalim 70% odamlar podpiska bosmasdan tomosha qilar ekan, faqat obuna bo'lib like bossanglar, bundan keyin kontentlar ham bundan ham zo'r chiqadi. Rahmat sizga ham, kattakon.